Men qaytdim. Voh. Nima? Sen shuman yengganini o'ylaysizlarmi? He. Chuchvarani xom sanabsizlar. Meni hech kim yengolmagan. Nima? Yo'q. Men yengana keldim. Va menda nima bor? Shkalat bu qara. Hayır. Uva, men shu. Bu nomi meniki. Ha, bo'lsang-chi, ha, nima qarab qolibsan, ha? Yo'q, bu shkalat meniki bo'lishi kerak. Ha, van xoya shkalat deyman. Qani u qanaqa ekan? Ha. Nima? Nima? Men shkalatim. Shkalatim. Qani? Men ham boshida shkalatda qidirdim va uni topa olmadim. Asl shkalat qayerda ekan aytaymi? U sen ekansan. Asl shkalat sen. Va sen o'zingga qarashing kerak. Ha bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, qitiqlamasang-chi. Bo'ldi, bo'ldi deyapman. Bossang-chi. Yeah!
Sen hali shikalat uchun hali javob berasan. Tushundingmi? Ha, yo'q, nima deyapsan? Shikalat menga kerak emas edi, jajon. Nima? Barmog'ingda shikalat tisi bor ekan. Ha, nima? Uni sen yedingmi? Bo'lishi mumkin emas. Ha, shikalatni men yegandim.